Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, sizlar bilan futbol olami kanali. Do'stlarim, qo'lingizdagi telefon orqali oyiga 40 ming 50 ming rubl ishlashni istaysizmi? Unda Brixbet kompaniyasi siz uchun. Kommentariyadagi silka bo'yicha FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Aqlni ishlatib o'yinni boshlang. Sayt manzil kommentariyada. Qaytgancha qadrdorlarim, ro'yxatdan o'tishga va pul ishlashga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Qanunda do'stlar, boshladik. Myunxenning Bavariya klubi 2020 yil yozida Liverpool yetakchisini sotib olishi mumkin deb yozmoqda AS. Bavariya Saloh uchun passaji bilan kurash olib borishiga to'g'ri keladi. Boisi parijliklar ham misrlik futbolchini anchadan beri kuzatib kelmoqda. Liverpool o'z yetakchisini 200 million yevroga baholamoqda. Salohning Merseyside klubi bilan shartnomasi 2023 yil 30-iyunga qadar tuzilgan. Muhammad Saloh joriy mavsum Liverpool safida Angliya Premier Ligasining 11 ta o'yinida qatnashib, 6 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Yuventus bosh murabbiy Maurisio Sarri jamoa hujumchisi Krishtianu Ronaldo haqida to'xtaldi. Portugaliyalik futbolchi Qatorasiga 4 uchrashuvdan buyon raqib darvozasiga gol ura olmayapti. Har doim gol urib yurgan futbolchilar doim shu maqsad sari intilishadi. Ular muntazam gol urish yo'llarini izlashadi. Agar Qatorasiga bir nechta o'yinda bu ishni uddalay olishmasa, albatta kayfiyati ham tushib ketishi bor gap. Ronaldoning bu masalada boshqa yulduzlardan farqi yo'q. O'ylaymanki, bu normal holat, chunki bu unga qo'shimcha motivatsiya beradi. Lekin Ronaldo boshqalardan farqli futbolchi. Umuman hamma futbolchi men uchun bir xil darajada. Kimdir bu vaziyatni tushunib unga ko'nika olmasa, bu uning muammosi, jamoaning emas. Bu yerda hech qanday muammo ko'rmayapman. Krishtianoning bizning jamoada to'p tepishi biz uchun plus. Ayni paytda unga biroz tezkorlik yetishmayotgan bo'lsa-da, u bu vaziyatdan chiqib ketish uchun tinimsiz harakat qilmoqda, deya Sarrining so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Daily Mail. Atletico yarmuhmayishchisi Koke La Liga doirasidagi Barselonaga qarshi o'yin oldidan o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Oldingi mavsumlarga qaraganda hozirgi Barselonani yutish osonroq bo'ladimi? Yo'q, bu dunyoning eng kuchli jamoalardan biridir. Yana ularda dunyodagi eng yaxshi futbolchi o'ynaydi. Shu sababdan bizga muxlislarimizning qo'llab-quvvatlashi juda ham kerak. Biz hammasini yaxshi boshlashimiz va ijobiy jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Uyda muxlislarimizning qarshisida o'ynaymiz. Qiyin bo'ladi, ammo bizning o'yinimiz muxlislarga yoqishini xohlaymiz, deydi Koke. Eslatib o'tamiz, Atletico va Barselona jamoalari o'rtasidagi o'yin bugun Toshkent vaqti bilan soat 1:00 da boshlanadi. Barselona yarmuhmayishchisi Arturo Vidal jamoadagi hozirgi holatidan qoniqish hosil qilmayapti. Treble'ga erishish uchun Barselona o'z o'yinining bir nechta jihatlarini takomillashtirishi kerak. Ushbu mavsumda 3 ta sovrin yutishni istasak, jamoa maksimum kuch bilan harakat qilishi lozim. Bir nechta o'yinlarda ishtirok etmadim va bu meni xafa qiladi. Vaziyatga xolis nazar tashlash zarur. Agar dekabrda yoki mavsum so'ngida jamoaning muhim o'yinchisi ekanimni his qilmasam, boshqa jamoaga o'tish haqida qaror qabul qilishimga to'g'ri keladi, deydi Vidal. Juventus klubi sobiq murabbiy Massimiliano Allegri Arsenal klubida ishlashni istamadi. Bu haqda Futbol Italiya nashri xabar tarqatdi. Unai Emery iste'foga chiqarilgandan keyin kanonilar italiyalik mutaxassisga taklif bilan chiqishdi. Ammo 52 yosh murabbiy bu taklifga rad javobini berdi. Eslatib o'tamiz, hozirda Arsenalni Freddy Jungberg vaqtinchalik boshqarmoqda. Ma'lumot o'rnida Massimiliano Allegri 2014-2019 yillar oralig'ida Juventusni boshqarib 5 marta Italiya chempionligi, 4 marta Italiya Kubogi va 2 marta Italiya Super Kubogini qo'lga kiritgan. Parma yarmuhmayishchisi Dejan Kulusevski Inter qiziqishlari doirasiga tushib qoldi, deb xabar beradi Gazzetta dello Sport nashri. Milan klubi yosh vengerning o'yinlarini kuzatib bormoqda va unga taklif bilan chiqishga tayyor. Parma rahbariyati shved futbolchisini 40 million yevroga sotmoqchi. Shu qiziqarli xabarlar bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysiz, degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha.